O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev bugun Farg'ona viloyatida bo'lib turibdi. Davlatimiz rahbari dastlab Global Textile Infinity klasterining Qo'shtepa tumanidagi to'qimachilik korxonasini ko'zdan kechirdi. Bu yerda paxta yetishtirish va uni qayta ishlashning to'liq jarayoni yo'lga qo'yilgan. Korxona yiliga 18 million metr aralash mato hamda 10 million dona tayyor mahsulot ishlab chiqarish quvvatiga ega. Yevropa davlatlari va Xitoyga 85 million yevrolik mahsulot eksport qilish rejalashtirilgan. Buning uchun korxonada sifat laboratoriyasi tashkil etilgan. Prezident tayyor mahsulotlar turini ko'paytirish, taniqli brendlar bilan hamkorlik o'rnatish zarurligini ta'kidladi. Hozirgi birinchi bosqichda fabrikada 1500 nafar kishi ishlamoqda. Joriy yil fabrikada to'qima mato ishlab chiqarish boshlanadi. Shu yerning o'zida davlatimiz rahbari Farg'ona, Andijon va Namangan viloyatlari paxta to'qimachilik klasterlari rahbarlari, jamoatchilik vakillari bilan muloqot qildi. Yig'ilishda yechimni kutayotgan masalalar muhokama qilinib, xomashyo tayyor mahsulot eksport zanjiri asosida to'qimachilik sanoatini chuqur rivojlantirish masalasiga e'tibor qaratildi. Davlatimiz rahbari klasterlar va to'qimachilik korxonalarini yagona agroplatformaga ulab, kooperatsiya usulida samarali ishlashi uchun sharoit yaratish zarurligini ta'kidladi. Shuningdek, ishlab chiqarishni yashil energiyaga o'tkazish masalasi ham ko'rib chiqildi. Prezidentimiz tashrif davomida bugun shuningdek Quvasoy shahridagi Artsoft Keramics korxonasi faoliyati bilan tanishdi. O'tgan yil dekabrda ish boshlagan mazkur korxona yiliga qariyb 3 million kvadrat metr keramogranit mahsulotlar tayyorlash quvvatiga ega. Mahalliylashtirish darajasi 100% bo'lgani bois tovarlar xorijinikidan ancha arzon narxlarda bozorga chiqarilmoqda. Shuningdek, ularning 35% Rossiya, Qirg'iziston va Tojikistonga eksport qilinishi rejalashtirilgan. Ayni paytda bu yerda 350 nafar ishchi va mutaxassis mehnat qilmoqda. Tashrif davom etmoqda. Tafsilotlar bilan keyingi dasturlarimizda ham tanishtirib boramiz.